Jigar kasalliklari o'zini qanday ma'lum qiladi? Jigar asosan o't, ya'ni safro ishlab chiqarib, ovqat hazm bo'lishi va oziq moddalarning ichakdan qonga sorilishida muhim rol o'ynaydi. Oqsil, yog' va uglevodlar almashinuvida ham qatnashadi. Bundan tashqari, jigar moddalar almashinuvida hosil bo'ladigan yoki tashqaridan kirgan zaharli moddalarni zararsizlantirib, himoya vazifasini bajaradi. Agarda bizning video 10 mingta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Qon orqali jigarga keladigan moddalardan ba'zilari organizm uchun zararli bo'lishi mumkin. Shu moddalarni zararsizlantirish, qisman o't bilan chiqarib yuborish jigarning vazifasidir. Jigarning surunkali kasalligiga asosan noto'g'ri ovqatlanish sabab bo'ladi. Ayniqsa dudlangan kolbasa yoki go'sht va eritilgan yog' iste'mol qilinganda asta-sekin tanaga zahar singari yoyiladi. Tanamiz ichra benzopiringa aylangan bunday mahsulotlar organizmda xavfli o'smalarni keltirib chiqaradigan eng yomon kanserogenlar hisoblanadi. Qarabsizki, bunday mahsulotlarning zahari jigar hujayralarini yemiradi. Kuchli qovrilgan yog'li ovqatlar jigarga umuman yoqmaydi. Jigar ularni hazm qilish uchun anchagina kuch sarflaydi. Oqibatda uning quvvati pasayib, organizmda turli dardlar kelib chiqadi. Masalan, immun tizimi faoliyati susayadi, qon aylanishi yomonlashadi, hujayralarda energiya ishlab chiqarish holati izdan chiqadi. Achchiq va nordon, rediska, sarimsoq piyoz, piyoz singari yeguliklar jigarga ziyon yetkazadi. Chunki ular yeyilgach, medada safro 2 hissa ko'p ishlab chiqiladi. Eng yomoni, safro ko'paygani sari jigar yo'lida toshlar hosil bo'lishi xavfi tug'iladi. Tuzlangan karam, sho'r ovqatlar, sirka, xantal, shovul, limon, kivi, ketchup va ziravorlar ham me'yordan ortiq iste'mol qilinsa, jigar faoliyatini yomonlashtiradi. Dori gepatiti nima? Aslida jigar o'z-o'zini regeneratsiya qiladigan, ya'ni tiklaydigan birdan-bir a'zo hisoblanadi. Uning o'rtacha og'irligi 1,5 kg bo'lib, har soatda o'zi orqali 100 litr qonni o'tkazadi. Gapning sirasini aytganda, jigar bizning barcha nomaqbul xatti-harakatlarimizni, masalan, uning dushmani sanalgan yog'li va qovrilgan ovqatlarni tinmay iste'mol qilishimizni hamda shifokor buyurgan dorilarni uzoq muddat ichib yurishimizni jimgina qabul qiladi. Oxir oqibat esa ovqatlanishda va hayot tarzimizda yo'l qo'yayotgan xatolarimizning hammasi jigar uchun ziyon keltirib, uni asta-sekin zaharlaydi. Jigarning zaharlanishi tufayli kishida bemorlik alomatlari paydo bo'ladi. Ko'ngil aynib, boshi aylanadi. Holsizlanish seziladi. Bunday vaqtda ko'pchilik bilib-bilmay dori-darmonlar qabul qiladi. Bu esa zararlangan jigarga battar salbiy ta'sir ko'rsatadi. Natijada dori gepatiti yuzaga keladi. Ana shu dardga uchrasangiz, dastlab teri va ko'z osti sarg'ayadi, til qorayadi. Kekirganda og'izdan achimsiq ta'm keladi. Ko'p hollarda bemor qayt qiladi. Tezlik bilan davo choralari ko'rilmasa, bemorning ahvoli og'irlashadi. Tamaki chekish, goh-gohida spirtli ichimliklar ichish ham jigar faoliyatini yomonlashtiradi. Vaqti-vaqti bilan oz-ozdan ovqatlanish esa jigar ishini yengillashtirishini unutmang. Meva va sabzavotlar xomligicha iste'mol qilinishi lazım. Taomlar sho'r bo'lmasin. Ular o'simlik yog'ida dimlab pishirilgan ma'qul. Jigar to'qimalari shikastlansa, gepatit, ya'ni sariq kasalligi o'ta yuqumli bo'lib, asosan jigar to'qimasining shikastlanishi bilan kechadi. Agar kasallikka o'z vaqtida qunt bilan davo qilinmasa, surunkali tusga o'tadi va tez-tez qaytalanib turadi. Ko'pincha gepatit bilan og'rigan bemor dardni atrofdagilarga ham yuqtiradi. Ayrim hollarda esa infeksion kasalliklar yoki organizmning zaharlanishidan so'ng paydo bo'ladi. Virusli gepatitning bir nechta turlari mavjud. A virusi qo'zg'atgan gepatit. A virusi qo'zg'atgan gepatit yoz va kuz oylarida ko'p uchraydi. Kasallikning yashirin davri, ya'ni viruslar organizmga tushgandan to uning ilk alomatlari ko'ringunga qadar 2-4 hafta davom etadi.
Bu vaqt ichida hech qanday belgilar sezilmaydi. Lekin xuddi shu davrda gepatit boshqalarga tez va oson yuqadi. Yashirin davr o'tgach, bemorda silla qurishi, ishtaha yo'qolishi, ko'ngil aynib, qusish holatlari kuzatiladi. Ba'zan qorni og'rib ich ketadi. Peshobi to'q sariq tusga kiradi. Axlati oqaradi. Teri sarg'ayib, jigar kattalashadi. Shuni ta'kidlash lozimki, sarg'ayishsiz kechadigan yuqumli gepatitda bunday belgilar bo'lmasligi mumkin. Immunitetni pastligi. Numa detoksda immunitetni ko'tarish uchun barcha nutrientlar bor. Vitamin A, B, C, selen, sink, kvertsetin moddasi, flavonoidlar va boshqalar. Oziq-ovqatimizda konservant, toksinlar, dori-darmonlar jigar faoliyatini sustlashtiradi. Bu viruslarga sharoit yaratadi. Shuning uchun programmamizda antioksidant xususiyatiga ega bo'lib, ayniqsa saponinlar, polipeptidlar va fitonsidlar qondagi shlak va toksinlarni tozalashda yordam beradi. Jigar hujayralarining membranasi mustahkam bo'lishi uchun oziqa kerak. Uni mustahkamlashda mahsulotimiz tarkibida kvertsetin moddasi, omega-3, kalsiy, kaliy, sink, selen, magniy minerallari yordam beradi. Gepatit B. B turidagi gepatit viruslari jigar hujayralarida uzoq vaqt, hatto bir necha oydan bir necha yilgacha saqlanib turadi. Shu muddat ichida viruslar ko'payib, oqibatda organizmda moddalar almashinuvi keskin buziladi. Gepatitning bu turiga o'z vaqtida davo choralari ko'rilmasa, ko'pgina asoratlar qoldiradi. Ya'ni dard surunkali tusga o'tib, jigar faoliyati izdan chiqadi. Jigarning o'tkir toksik distrofiyasi, ya'ni zahar tarqalishi sodir bo'lib, bemorning hayoti xavf ostida qoladi. Gepatit D. D virusi qo'zg'atgan gepatitda bemorning immuniteti juda pasayib ketadi. Xastalik tuzalishi cho'zilgan hollarda qorin va oyoqlarga sov yig'ila boshlaydi. Gepatit C. C viruslari keltirib chiqaradigan gepatit esa ancha og'ir kechadi. Aksariyat hollarda jigar tez kattalashadi. Bu gepatit turi vaqt o'tishi bilan hatto bir necha yildan keyin ham qaytalanib turadi. Davo oxirgacha qunt bilan olib borilmasa, jigar sirrozi rivojlana boshlaydi. Asorati og'ir dard. Surunkali jigar kasalliklari o'z vaqtida davolanmasa, rivojlanib ketadi. Va aynan shu davrda uning hujayralari gepatotsitlarning nobud bo'lishi kuzatiladi. Jigar sirrozidagi aynan shu yallig'lanish jarayonida jigardagi to'qimalar faoliyati o'zgarib, qon tomirlarida qon aylanishi buziladi. Shuningdek, qon tomirlari siqilib, ular arterial bosim oshadi. Bu esa gepatotsitlarni battar halokatga olib keladi. Jigarda qon bosimining oshishi bu a'zoda qon aylanishi tizimi ishini izdan chiqaradi. Oqibatda portal gipertoniya vujudga keladi. Shundan so'ng qorin bo'shlig'ida suv yig'ilib, qora taloq kattalashadi. Bu kasallikning asoratlari juda og'ir kechadi. Ya'ni sirroz o'z vaqtida aniqlanmay qolganda yoki boshlang'ich muolajalar kechiktirilib, dard rivojlanib ketganida oshqozon ichak va qizil o'ngachdan qon ketishi, jigar faoliyati asta-sekin buzilib, jigar buyrak yetishmovchiligi kelib chiqishi, bu a'zodagi yirik vena qon tomirining tiqilib qolishi, o't yo'llarida tosh paydo bo'lishi, bora-bora sirroz saratonga aylanishi va bemor koma holatiga tushishi mumkin. Aytish joizki, rivojlanib ketgan jigar sirrozi batamom tuzarmaydi. Ba'zida tezroq, ba'zida uzoqroq davom etib, jigar yetishmovchiligiga olib keladi. O'zingizni bunday holatlardan saqlash yoki haqiqatan sog'ligingizni tiklashni istasangiz, hoziroq doktoroz promokodi bilan 55 kodi bilan 503 77 78 raqamiga qo'ng'iroq qiling va 700 minglik sovg'aga ega bo'ling. Biz uchun har bir insonni natijaga olib chiqish juda muhim. Birgalikda sog'lik uchun kurashamiz.